Buxorodagi hovuzni buzish ishlariga chek qo'yildi. Prokuratura nazoratga oldi. Shuhrat Bobojon lavhasi. Buxoro shahar hokimligi va obodonlashtirish boshqarmasi tarafidan 16-asrga mansub Xo'ja Kalon masjidi oldidagi Govkishon hovuzini buzish ishlari 24-aprel kuni to'xtatildi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi tarixiy obida bilan bog'liq vaziyat nazoratga olinganligini ozodlikka bildirdi. O'zbekiston Madaniyat vazirligi vakili hovuzni buzishni boshlagan hokimiyat mutasaddilari bilan muloqot olib borilayotgani va muammo qonun talabi bilan doirasida hal qilinishini aytdi. O'tgan haftada Buxorodagi Govkishon hovuzi buzib tashlangani aks etgan fotosuratlar internetning o'zbek segmentida tarqalgan ortidan me'mor va mutaxassislar Madaniyat vazirligi va Buxoro hokimiga murojaat qilgan edi. Hovuzni buzmaslik haqida murojaat qilganlar orasida inson huquqlari va demokratiya instituti direktori Sayyora Xo'jayeva ham bor. Sayyora Xo'jayeva o'z maktubida yozganlarini ozodlik orqali yana bir bor takrorladi. Buxoro viloyat hokimidan iltimos qilardik. Karantin bahona ushbu noyob tarixiy arxitektura majmuini tarantorojdan qutqaring. Boshqa davlatlar bunday tarixiy obidalarni yo'q yerdan bor qilib qurishadi turistlarni ko'paytirish uchun. Bizga ota-bobolardan meros bo'lib qolgan betakror va noyob inomlarni saqlab qolmasak, ko'r bo'lamiz, deya ta'kidlaydi Sayyora Xo'jayeva. O'zbekiston Madaniyat vazirligi matbuot xizmati rahbari Mavluda Asqar Xo'jayeva ozodlik bilan suhbatda muammo o'rganilayotgani va qurilish to'xtatilganini aytdi. Xo'jayi Kalon masjidi va minorasi 16-asrga mansub yodgorlik. Ushbu yodgorlik oldida hovuz bor. Hovuzning suvi binolar tagiga singayotgani oqibatida uni ta'mirlash ishlarini Buxoro shahar hokimligi va obodonlashtirish boshqarmasiga yuklatilgan. Shu munosabat bilan suvni binolar tagiga singmaslik holatini oldini olish maqsadida Buxoro shahar hokimligi ish boshlagan. Ammo tartibga ko'ra madaniy meros obyektlarini restavratsiya qilish kerak, tiklash kerak, ta'mirlash emas. Hokimiyat mutasaddilari bilan hozir muloqot olib borilyapti, ammo qonun doirasida bu ish ko'rib chiqiladi, dedi Madaniyat vazirligi vakili. Buxoro viloyat hokimligi kapital qurilish bo'limi xodimi ozodlik bilan suhbatda hovuzni buzish ishlari uchun madaniy meros departamentidan ruxsat olinganligini bildirdi. Madaniy meros departamenti vakili esa Buxoroning tarix qismida sifatli kanalizatsiya tizimi o'tkazilishi bilan bog'liq ishlar uchun ruxsat berilganligini aytdi. Murojimga ko'ra 16-asrga oid Xo'jayi Kalon masjidi va minorasi madaniy obida sifatida qayd qilingan, ammo hovuz bu ro'yxatda yo'q. Buxoro haqidagi turkum asarlari Londonda namoyish qilayotgan rassom Vyacheslav Oxunovning aytishicha, Buxoro shahridagi Xo'jayi Kalon masjidi oldidagi hovuz taqdiri siyosiy rejimlar bois turlicha bo'lib kelmoqda. Shaymoniy davrida bu majmua qurilganda uning oldida hovuz bo'lgan. Bu qadimiy hovuz 1950-yilda ko'mib tashlanib, o'rnida Lenin va Stalin haykali qo'yilgan. Keyin Stalin haykali olib tashlanib, Lenin yolg'iz qolgan. 1991-yilda Lenin haykali ham olib tashlandi. 1997-yilda Buxoro shahrining 2500 yillik munosabati bilan hovuzni shoshib pishib yasab qo'yishdi, deydi rassom Vyacheslav Oxunov. Buxoro viloyat hokimligi kapital qurilish bo'limi xodimining aytishicha, shoshib qurilgan hovuzning nishablar noto'g'ri olingani va gidrohimoya yo'qligi bois Xo'jayi Kalon madrasasi tagiga suv tushgan. Shuning oldini olish maqsadida hovuzni buzish ishlari boshlangan edi. Govkishon madrasasi Shayvonlar hukmronligi davrida 16-asrda bunyod etilgan. Govkishon madrasasi va masjidining o'rtasidan shohrut arg'i o'tib o'tgan.